salom daxshat armiasi ufc 5 o'yinda Fyodor emilyanenko bo'ladi buni danovay tasdiqladi hay fedor o'yinda bu safar orolga uchishim kerak edi bu qanday bo'ladi men bilmayman u faqatgina o'yinda bo'lgisi keldi va biz unga pul to'ladik deb aytib o'tdi danovay do'stlar bu o'yinni sabrsizlik bilan kutmoqdaman bundan tashqari Mike mayk Muhammad Ali ham bo'ladi deyishmoqda buni kutayotgan bo'lsangiz bitta dahshat like bosing qani qancha ekanimizni ko'ramiz bundanda qiziqarli xabarlar haqida hozir gaplashamiz video kechroq chiqmoqda shu sababdan do'stlaringizga tarqating va videoga like bosing hammaga rahmat kolbi va leon jangi qachon bo'lishi haqida lioni menejeri gapirib berdi bolalar yil oxirigacha ko'rishadilar yil oxirigaca ikkita turnir qoldi noyabr va dekabrga bu endlar hali ham muzokaralar ostida leon bu jangga tiyyorgarlik ko'rmoqda va qo'ng'iroqni kutmoqda man tushunmoqdamanki kolbi ham jang qilishga tayyor demak ular bu yilda jang qiladilar deb aytib o'tdi uni do'stlar sentyabr o'rtasi kelmoqda shu sababdan rasman bu jang tezroq e'lon qilinishi kerak va shunda manimcha yaxshi bo'ladi siz ham shunday o'ylasangiz pastda fikringizni yozib qoldiring Alex Pereira bo'lsa bu paytda idi vastrin jangga fikr bildirdi ko'pchilik odam ideo o'zida emas ed jang qila olmadi deyishdi işte. ammo faqatgina shon chiqdi va o'zini o'yinni ko'rsatdi va juda ham aqlli jang qildi u hamma vaqt oldinga bordi va zo'r himoya ko'rsatdi u aniq urardi uni hamma harakatlari o'ylab chiqilgan edi u yaxshi ish qildi va ba'zi natijalarni biz ko'rdik man shoni tabriklayman u zo'r ish qildi Menga bu yoqmoqda deb aytib o'tdi Alex Pereira. Do'stlar, Alex Pereira ikkita jangchini mag'lub qilgan va ikkisi hammadasanyani mag'lub qilishgan bu ham blaxovich va endilikda bo'lsa izraeldadisenii psixologik tarzda juda ham qiyin bo'ladi bilmadim u comeback qila oladimi yoki yo'qmi bu haqda fikringizni pastga yozib qoldiring Michael bisping bo'lsa bu paytda Izzy uchun keyingi reja haqida gapirib berdi hozir biz shonga nima bo'ladi o'ylab ko'rishimiz kerak balki bu tezkor revansh Men bunday o'ylamayman boshqa tomondan bunga qarasak Izzy uchta jangida ikkitasida mag'lub bo'ldi u pereraga mag'lub bo'ldi undan keyin uni mag'lub qildi endi bo'lsa shonga mag'lub bo'ldi Izzy jang qilish jadvali juda ham dahshatli edi bu shon g'alabasini yerga urmaydi Men Izzyga bahona qidirmayapman ammo buni tushunish kerak chunki har 3-4 oyda jang qilsang albatta bu qiyin bo'ladi Adesanya chempion bo'lgandan keyin ufc uchun u eng zo'r ishchi edi bu borada u tezkor revansh oladi deb o'ylamayman strikn bo'lsa hamma ishni to'g'ri qildi deb aytib o'tdi bisping do'stlar bunga o'zingizni fikringizni bildiring shaxsan man ham izi revansh oladi deb o'ylayotgan edim ya'ni danovayt ham -bun bu narsani -ha tasdiqlagandi lekin rostdan ham bunday bo'lmasligi mumkin bu haqda nima deb o'ylaysiz <ETS> izral murabbiy bo'lsa bunga fikrini bildirdi aslini olganda bu yil oxiri va keyingi yil boshiga revansh kutmoqdamiz jangga reja bor ba'zi bir psixologik narsalarni tuzatishimiz kerak va bu narsani to'g'ilab jangga qaytamiz deb aytib o'tdi yujin berman do'stlar bilmadim rostdan ham manmcha kirib olgan chunki to'g'ri gaplarni gapirgan ya'ni kuchuklar haqida bundan tashqari bo'yalgan tirnoqlar haqida va haqiqatdan ham erkaklik obro'sini agar u bo'lsa albatta juda ham qiynab qo'ygan manimcha do'stlar to'qson foizingiz ham izral faqatgina jang qilishni yaxshi ko'rasiz shaxs sifatida ko'pchilik uni hurmat qilmaydi bu haqida o'zingizni fikringizni bildiring press konferensiyasini tarjima qilgandim ammo ushbu qisni ham eshitishingiz kerak deb o'yladim manda shunday xayol bo'ldiki bola umuman harakat qilmadi deb o'yladim shunday lahzalar bo'ldiki man zarbalar berdim man bo'lsam nima havaskor bilan jang qilmoqdamanmi deb o'ylab qolgandim la'nati nima bo'lmoqda mani bu yerdan chayqalgan boshim bilan va qon bilan olib chiqib ketishadi deb o'ylagandim ammo man o'zimni yaxshi his qilmoqdaman danvay hozir bu narsa bo'lganini qanday qo'yib berdim deyayotgan bo'lsa kerak ya'ni bu ahmoqni kamar olishiga qo'yib berdik biz yutqizdik eng qizig'i bu kamarni manga ahamiyati yo'q hamma bu yoqadi man buni yutib oldim ammo oxir oqibat bu sportni yaxshi ko'raman trenirovkaga qaytaman undan keyin hamma mani tabriklaydi man bo'lsa hurmat bilan javob beraman ammo bu oltin manga hech qanday ahamiyati yo'q deb aytib o'tdi shon striklan do'stlar manimcha hon striln haqiqiy ekanligi bilan ko'pchilik muxlislarni qalbidan joy oldi bu haqida nima deb o'ylaysiz bunga qo'shilsangiz bitta dahshat layk bosing qani qancha ekanimizni ko'ramiz endi bo'lsa asosiy xabar do'stlar ufc ikki turnirida jangchilar qancha pul olgani ma'lum bo'ldi bu narsa haqida o'qigan bo'lsangiz kerak ammo baribir ham an'anaga ko'ra bu narsa haqida bizni kanalimizda har doim chiqadi aleksandr volkov 1 million 20 ming dollar tay Tuivasa 860 ming dollar Sean Strickland 1.5 million dollar Israel Adesanya 3.5 million dollar qolgan jangchilarning olgan pullari do'stlar ekranningizda ko'rsatilgan bu haqda fikringizni yani yozib qoldiring an'anaga ko'ruvchi savolni beraman jangchilar shuncha qiynalib jang qiladi дieta qiladilar va albatta bu olgan pullar arziydimi yoki yo'qm aynan shu xabarga hammanglarni fikringlarni pastda do'stlar bu video sal kechroq chiqmoqda shu sababdan qo'llab turinglar like bosinglar bu video tarqalishiga yordam beradi va videoni oxirigacha ko'rganlar bo'lsa xayrli tun hammanlarga katta rahmat prosmotr uchun hammaga rahmat dahshat armiyasi chap tomoninglarda kanalimizda chiqqan oxirgi video o'ng tomoninglarda bo'lsa dahshat ovozi kanalida chiqqan oxirgi video albatta bularni ikkalasiga kirib baho bering va like bosing